Yo Rabbi, yo Karim, yo Hannan, yo Mannan, ismlaringdan o'rgilay sani. Buyugim mani, man sani qulingman. Duo qilyapman sanga. Odamlarni qaragin, yoshi ulug' shu odamni duosi o'tadi deb umid bilan kelibdi-da. Shularni duosini qabul qilgin, Allohim, meni uyaltirib qo'ymagin deyapti. Haligi odamning qulligiga muhabbatim oshdi. Mana shu o'shaning uchun ham odamdan duo olgani kelishsa kerak deyapman-da. Xuddi Allohni ko'rib turgandek u kishini duo qilayotganida siz Allohni his qilyapsiz. Bundoq qilyapsiz. Mana odamlar meni yoshi ulug', senga yaqin bo'lib qolgan deb duosi o'tadi deb kelibdi-da, meni uyaltirib qo'ymagin, shularni tilaklarini bergin. O'zing karim zotsan, o'zing razzoqsan. Salovatni ham shunaqa aytyapti. Men deydi, o'tirib oxirat kunida shafoatchim bo'lgan, go'zallarni eng go'zali bo'lgan, chiroylilarni eng chiroyligi, olimlarni olimi bo'lgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ko'p salomlar bo'lsin deyapti. Ya'ni muhabbatini izhor qilyapti. Man